Targalar uçsa qaraylik Marg'ilonning yo'liga deb boshlanuvchi g'amgin she'r va qo'shiqning o'zbeklar yillar o'tib o'ynoqi sho'x lazgiga aylantirishgan. Aslida esa ushbu qo'shiqning asl ma'nosi insonni butun vujudiga istiroh beradi. Xo'sh, o'zi bu raqsbob xalqona kuyning yaratilish tarixi qanday bo'lgan? Nega endi aynan Marg'ilon yo'li? Nima uchun qarg'alar uchgan vaqtda Marg'ilon yo'liga qarash kerak? O'zi shunday qo'shiqqa bulbul, juda bo'lmasam kabutar mosroq tushmaydimi? O'sha davrlarda ozodlik uchun bosh ko'targan o'zbeklarning Marg'ilon yo'lining daraxtlariga osishgan. Jasadlarni dafn qilish esa taqiqlangan. Osilgan jasadlarni yeyish uchun qarg'alar to'dasi Marg'ilonga yopiriladi. Marhumlarning yaqin qarindoshlari esa jasadlarning qo'rlanmasligi uchun qushlardan qo'rishga kirishadi. Qarg'alar paydo bo'lishi bilan ularni haydash uchun marg'ilonliklar uylardan yo'lga yugurib chiqishadi. Lekin jasadlarni qushlardan himoyalashga kirishgan xalq uni vaqtdan himoya qila olmasdi. Kunlar o'tishi bilan jasadlar o'zidan badbo'y hid chiqarib, unga yaqinlashishning iloji bo'lmay qoladi. Jasadlar ko'pligi uchun hid butun shahar va qishloqlarga ham tarqalib ketadi. Lekin hid qanchalar yoqimsiz bo'lmasin, inson o'z akasini, ukasini, jigarini tashlab qo'ymaydi. Xalq buni hidini yoqimli meva hidiga qiyoslaydi, xushbo'ylarga tenglaydi. Marhumlarning yaqinlari jasadlarni handalak bo'ylik deb ataydi. Hidi kelsa mas bo'laylik, handalakning bo'yiga, handalak bo'yliginam, sen unda zor, men bunda zor. Ya'ni bu zolimlar bizni ajratishdi, go'zal hayotimizga rahna soldi ma'nosida keladi. O'sha davrlarda xalq uchun eng alamlisi o'z yaqinlarini tuproqqa qo'ya olmasdilar. Qo'tqushning bolasidek ikkalamiz intizor, intizorlik torta-torta, tanda toqat qolmadi. Yo'lchivindik sarg'ayib, uchariga holim qolmadi. Yo'lchivinni holini yo'lda yo'lovchidan so'rang. Biz g'arib bechorani aqli raso yordan so'rang. Aqli raso yor bilmasa, ko'z yoshim daryo bo'lib oqqan baliqlardan so'rang. Bu o'zi aslida yig'i qo'shiq. Millatimizning o'sha mudhish davrdagi ayollarning, onalarning yig'isi, ma'rifatli yig'isi. Ushbu qo'shiqning g'oyasi bu xoruzor, och yupun, savodsiz va qullikka mahkum elning ayanchli so'zlari edi. Uzoq sharq va taygadan tortib dashti qipchoq cho'llariga surgun etilgan, xo'rlangan va istalgan paytda otib tashlangan begunoh odamlarning g'amu sistamlarga to'la ko'zlari edi. O'z yurtida najotsiz tongdan kechgacha mehnat qilib qora qozonini tuzukroq qaynata olmagan mazlum elning iltijoga to'la ko'zlari edi. Ana shu xo'rlangan xalqning so'zlari. Dunyo asli tegirmon, lekin bu qizil tegirmon edi. Uning shashti tobora avzlanaverdi. Tegirmon ichidan osmonu falakka, olam jahonga qizil alvon rang sochilgandi. Go'yo koinotni qizil rangga bo'yashga ahd qilingandi. Shiorlar qizil, chaqiriqlar qizil, bayroq ham qip-qizil qon rangida. Ularning maqsadi bayroqning rangida ham aks etib turganday edi go'yo. Birini xayol, birini hayot inom etgan bu insonlarning har biri zulmga, nohaqlikka bosh ko'targan o'z davrining isyonchilari edi. O'ylaymanki, ushbu videomiz hozirgi avlod uchun foydadan xoli bo'lmadi.